Bankimizning nomi Hayot. Chunki biz chindan ham hayot haqida qayg'uramiz. Sizning hayotingizning oddiy va muhim daqiqalarida doimo yoningizda bo'lishni istaymiz. Uy joy xarid qilayotganingizda, to'y tadbirlarini ko'rayotganingizda, tadbirkorlik faoliyatini boshlaganda yoki farzandlaringizni kelajagi uchun mablag' to'playotganingizda bu filial shunchaki bino emas. Bu yerda Hurmatli mehmonlar, Hayotov Odil Oqilovich va Hayot bank boshqaruv raisi o'rinbosari Haydarov Ruslan Ubaydullayevich keladilar. Tayyormisiz? Demak, azizlar, diqqat qiling. 3, 2, 1. Hayot bank 5 filial tantanali ochiq! Chin yurakdan muborakbod etamiz, tabriklaymiz, davomiy bo'lsin. Mana shu joyda yana bir karra guldiroz qarsaklarni ayamaysiz, azizlar.